aqsh hukumatiga ishlagan iroqlik va afg'onistonlik tarjimonlar va boshqa turdagi mutaxassislarga amerikaga kelish uchun maxsus immigrant vizalari joriy etilgan bunday odamlar amerika bilan hamkorlik qilgani uchun odatda nishonga olinadi va bosim ostida yashaydi maxsus viza ular uchun o'ziga yarasha himoya biroq qo'shma shtatlar afg'onistondan qo'shinlarini olib chiqishni ko'zlar ekan joriy yil uchun maxsus immigrant vizalari hali belgilanmagan qo'shma shtatlar tolibon harakati bilan tinchlik rejasi xususida muzokara qilar ekan maxsus immigrant vizalarini kutayotgan 19 ming afg'on tashvishga tushgan bu viza dasturi 10 yil oldin joriy etilgan toliblar amerikaliklarni o'ldirish uchun aqshga bora olmaydi ammo amerika harbiylari bilan ishlagan tarjimonlarni osonlikcha nishonga oladi iroqlik va afg'on tarjimonlari aqsh maxsus vizasini olish uchun uzoq kutishga majbur amerika qo'shinlarini afg'onistondan chiqarsa vizaga ariza topshirib qo'yganlar va topshirmoqchi bo'lganlarning ahvoli og'irlashadi ikki ming o'n to'rtinchi yildan beri o'n to'rt yarim ming arizachi maxsus muhojirlik vizasini oldi shulardan uch yarim mingtasi o'tgan yili tramp ma'muriyati ikki ming o'n to'qqizinchi yil byudjetida kongress to'rt ming maxsus viza uchun so'ralgan mablag'ni tasdiqlamaganidan norozi tramp ma'muriyati aqshga sayohat qilayotgan odamlarni sinchkovroq tekshirishga qaratilgan choralarni ikki yil oldin joriy etishi natijasida maxsus viza olgan bir necha afg'on aqshga kiritilmadi maxsus muhojirlik vizasini olgan odamlarga amerika ular uchun ochiq ekanini bu yerda ularni qo'llab quvvatlashlarini bot bot aytayapmiz. ammo albatta matbuotda ba'zilarining mamlakatga kira olmasligi haqidagi xabarlar xavotir va tushunmovchiliklarga sabab bo'lmoqda joriy yilda qancha <muchilic> odamning maxsus viza bilan aqshga kelishi kongress qo'lida odil ro'zaliyev amerika ovozi televideniyasi uchun